Assalamu alaikum aziz obunachilarim, barchangizga Alloh salom va salomatlik bo'lsin. Aziz obunachilarim, burchaklarni, tumbalarni chiqarib oldim va birato'la yodimdan ko'tarilgan holda ko'rsataman degan edim. Tumbalarni ko'rsatgandan keyin o'sha tumbalarni ko'targandan keyin besh qator ko'targandim, uning ustida xayol qilib qopti dagin, darsh o'rganyapman mana. 8 qator o'rganman, o'pishi poydevordan to mana shu yergacha bo'lgan joygacha 8 qator. Endi hozir 7 qator o'rsam, 7 qator o'rsam, shu bilan o'zi tugaydi, bo'yi tugaydi. 8 qator, yana 7 qator o'rilsa, bo'ldi. Uji keyin strapila taylab turib, ustiga shifr qo'ysa ham bo'ladi. Bu burchaklarni ko'rib turibsizlar. Bu bulg'or, bu bulg'or. Bu proxodmi? Eshik. Yine fakat bir tomonda devol qilinmadi. Fakat 3 tomonlama devol bo'ldi. Bir tomonda o'zi devol bor, ishg'ishdan qilingan. O'shanga nima qilib yuborilgan holda bir sikat qilib turib, bu tomonga qarab turib, tom krishasi yopiladi. Hozircha mana 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 qator o'rilibdi. Endi xohlasa yana 7 qator o'rilsa, shu bilan uje qaddi ko'tarilgan bo'ladi. Nasib qilsa 7 qator ishda o'rib tayilsak, ish ham tugaydi. Mana ko'rib turibsizlar, o'z ishlarimiz ham qolmay qolgan. Endi ishlarni tashib olgan holda, zagatovka qilib olgan holda, inshaalloh nasib qilsa, birinchi navbatda ishlarni tashib olib, zagatovka qilib olamiz. I xandakka loyiq olamiz. Toshni o'rish uchun nasib qilsa. Bizlardan uzoqlashmangizlar, prosesni ko'rsatamiz davomini. Aziz obunachilarim, mana ishlarimizni zagotovka qilib oldik, hammasini bu yerga, mana bu joyga loyimizni ham qilib oldik, bir xandak loyimizni shu bugungi kunga yetadi. Inshaalloh xudo xohlasa 7 qator bo'lgan edi, 7 qatordan o'rib tugatishga harakat qilamiz. Mana kichkina ikkita forchkacha oyna tashlab ketdim, 3-4 qorong'i paytda yorg'in tushib turish uchun, havo aylantirish uchun ham nima qilib turib. Xudo xohlasa, hozir o'rishni davom ettiramiz. Bo'lmasa boshladik. Loyni suyuqroq qildik, shtobi shurgan paytimiz pastki qatordagi g'ishlarni oralarigacha shu loyimiz sizib kirishi uchun va tezroq yopishib mustahkam bo'lib qolishi uchun. Mana aziz obunachilarim, bir satli loyimizni to'shab ham oldik, yoyib oldik. Endi xudo xohlasa, birinchi etin o'rishni boshlaymiz ishlarni. Mana ko'rdilaringiz, nol berdi. Uruyin berdi. Asosiysi shu binoni qurilayotgan inshootni, imoratni burchaklari, tumbalari, burchaklari 0 gradus ostida to'g'ri bo'lsa bo'ldi.
Aklasanız, törtte burçakta çıkarken kaldı. Jılkabla örsenizden buladım. Uğradıken ustanı, işleydiken ustanı özgü alıp bana 0 verdi. Bana özü avtomatik tarzda 0 verip tuttu. Qışning şu yüzalarını şu qurgandan keyin, qış qurgandan keyin şekilən iloji barcha çot bilan, balta bilan tozalash kerak. Çünkü atkoslara tekis bo'lish kerak. Atkos tekis bo'lganda şu 2-chi, 3-chi qator bilan qışlar bilan şu uringni qo'ygan paytda şu to'g'ri ko'rsatishlik uchun bo'lmasa ozgina şu 1 mm santimetr atkoslar ham şu aldaydi tekislik yuza bo'yicha. Mana bu ham 0 deydi. Ana nol geçti. Hazır abonacılarım, şu tarzda şu yaşıyoruz işleri devam ederdi. İnşallah keyingi proseslerde hem şu uzgarışlarda hem sizlerge video lavha orqali videoga olib ko'rsatishga harakat qilaman. Bizlardan uzoqlashmangizlar, qimmat vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat.